to'rt yoshimda tashlab ketishgan o'sha uyga. O'sha yerda yashaganman. Maktabga ham berishmagan. Bog'chaga ham bormaganman. Men u yerda qulda yashaganman, to'g'risini aytsam. Nahotki hozir ham oramizda shunday insonlar bo'lsa, zamonaviy zolushkalar bormi-ekan deya hayratlanasiz. Ha, bu qiz 11 yillik hayotini, bolaligini begona bir o'zi bilmagan, tanimagan oila xizmatiga bag'ishladi. Ertalabdan kechgacha o'sha uyda uy ishlarini ovqat qilardim, uylarni yig'ishtirardim. Men ularga cho'ri vazifasini bajarganman xolos. Umuman xolam deb bilardim shu paytgacha o'y insonlarni, keyin bilsam onam meni tashlab ketganmi, sotib yuborganmi, lekin ular begonaligini bilganman 15 ga kirganimdan so'ng. Kichik jussasiga, yelkasiga xatoki bazan voyaga yetgan qizlar ham olishga botina olmaydigan ro'zg'or tashvishini oldi. To'g'rirog'i, u bunga majbur qilindi. Qizchamizni albatta u oiladan olib qo'yildi. U zo'ravonlarga nisbatan, endi zo'ravon deymiz-da, chunki u ayolni qizni ushlab o'tirishi voqeasida bolani asosiy ehtiyojlarini qondirmaslik, g'amxo'rlik ko'rsatmaslik, psixologik zo'ravonlik, jismoniy zo'ravonlik, mehnat eksploatatsiyasi kabi qator ko'rinishlarni ko'rishimiz mumkin. Bu ayolga nisbatan bugungi kunda ma'muriy va jinoiy tartibda ish ko'rilmoqda. Qizcha albatta bu oiladan olingan, boshqa bir mehribon oilaga homiylikka berildi. Qizchamiz 15 yoshida endi maktab yuzini ko'rdi. Aslida bunday misollarni ko'plab keltirish mumkin. Beshikda bolasini azoblayotgan yoki xorijdagi turmush o'rtog'iga jahl qilib farzandini tahqirlayotgan, kaltaklayotgan onalar. Kuni kecha Buxoroda bo'lgan voqea aslida oshxona uchun mo'ljallangan kapkirni qizdirib, o'z zurriyotiga ataylab bosayotgan ona yoki kichik qizaloqlarga tegajog'lik qilayotgan o'gay ota yoki yaqin qarindoshlar. Hatto aytishga ham xijolat bo'ladigan holat aslida. Bir muddat oldin yurtimizda aynan yuqoridagi noxush holatlarga barham berish maqsadida bolalarga nisbatan oilaviy maishiy zo'ravonlik sodir etganligi uchun qonunan javobgarlik belgilandi. Prezident tomonidan imzolangan qonun bilan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritildi. Unda bolalarga nisbatan g'amxo'rlik ko'rsatmaslik, eksploatatsiya va bullying kabi zo'ravonlikning yangi shakllari kiritildi. Bu ana shu yaqin qarindoshi tomonidan bola agarda urush, bolani do'pposlash yoki unga jismonan boshqa bir jarohat yetkazish, shu bilan birgalikda uni ta'lim olishiga yoki uni sog'lig'ini saqlashga oid bo'lgan huquqlarini ta'minlashga to'sqinlik qilish, shani qadr qimmatini kamsitish masalasi. Ya'ni bu emotsional bosim, emotsional zo'ravonlik haqida, psixologik zo'ravonlik haqida so'z bormoqda. Aynan mana shunday turdagi zo'ravonlik uchun bugungi kunda endi mana shu qonunga binoan bolalar ham jabrlanuvchi sifatida e'tirof etiladilar. Jahon amaliyotida allaqachon mavjud bo'lgan ushbu qonunchilikka ko'ra, endi ota-ona ham o'z qilmishi uchun jazolanadi, ularga nisbatan chora ko'riladi. UNICEF ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda yetim bolalarning yarmi ijtimoiy himoya xizmatlari bilan qamrab olinmagan. Yana bir muhim jihat, davlatimiz rahbarining joriy yil 23 sentyabrdagi farmoni bilan qabul qilingan kambag'allikdan farovonlik sari dasturida ijtimoiy yetimlikning oldini olish, yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga individual yondashuv asosida oilaga yaqin muhitda g'amxo'rlik ko'rsatish va tarbiyalash kabi vazifalar belgilangan. Shunga muvofiq, bunday bolalarni tarbiyaga berish va ularga ijtimoiy xizmat ko'rsatishga oid chora-tadbirlar ishlab chiqildi. Aynan himoyaga muhtoj bo'lgan bolalarni himoyalashdagi asosiy bir maqsadi ham fuqarolarimizga bir tomondan va ikkinchi tomondan yetim bolalarimizni masalasiga tegishli bo'lgan yechimlarni bir tizimga solishdan iborat. Shu munosabat bilan endilikda 25 yilni yanvar oyidan boshlab bolalarimizni vasiylikka, homiylikka, bolalar uylariga, mehribonlik uyiga joylashtirish bilan bog'liq ilgari hokim qaror chiqargan bo'lsa, endilikda bu qarorlarni chiqarish vakolati Inson ijtimoiy xizmatlar markazi direktoriga beriladi. Endilikda yetim bolalarni aniqlash, ularni tarbiyaga olish istagini bildirgan shaxslar ma'lumoti ijtimoiy axborot tizimida yuritiladi. Inson markazlari esa bolalarning qonuniy vakili etib belgilanadi va ularning huquq va manfaatlarini himoya qiladi. Taqdimotda nogironligi bo'lgan shaxslarni sportga jalb etishga qaratilgan takliflar ham ko'rib chiqildi. Paralimpiyachilarimiz erishgan
yutuqlardan kelib chiqib nogironlik bo'lgan orasida sportni yanada ommalashtirish va sport bilan shug'ullanadigan nogironlik bo'lgan shaxslarni 60 mingga chiqarish. Taqdimot aytilishicha ERP sport elektron tizimida nogironligi bo'lgan shaxslarning alohida hisobini yuritish orqali ularning imkoniyatiga mos sport turlari avtomatik aniqlanadi. Paralimpiya sport turlaridan tashqari surdolimpiya, ko'zi ojizlar uchun olimpiya va maxsus olimpiya sport turlarini rivojlantirish bo'yicha ham alohida topshiriqlar berdilar va bu sport turlari bo'yicha ham alohida musobaqalar, alohida guruhlar ochishni topshiriqni berdilar. Nogironligi bo'lgan shaxslar, ayniqsa surd olimpiya, ko'z ojizlar olimpiyasi va maxsus olimpiyaning o'tkazilgan xalqaro musobaqada o'rin olgan nogironligi bo'lgan shaxslarni rag'batlantirish bo'yicha ham alohida tizim yaratish bo'yicha topshiriq berdilar. Shuningdek, endilikda mahallalarda barpo etilayotgan sport workout maydonchalari ham nogironligi bo'lgan shaxslar uchun moslashtiriladi. Shuningdek, taqdimot vaqtida davlatimiz rahbari tomonidan qo'shimcha takliflar hamda ustuvor vazifalar ham belgilab berildi. Demak, bu chora-tadbirlar sabab yaqin kelajakda nogironligi bo'lgan shaxslarni sportga jalb etish hamda jismoniy reabilitatsiya qilishni yangi bosqichga olib chiqish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu esa ushbu yurtda hech kim hech vaqt e'tibordan chetda emas degani. Sohiba Akromova, Azimjon Qahramonov, Abdulloh Sultonxo'jayev, Yangi zamon tahliliy dasturi uchun.